Yana sizlar bilan yana men Mesrojo. Bugungi videoda biza bitta yaxshi shaderli Minecraftni obzor qilamiz do'stlar. Nomi Well The Mepek ekan do'stlar, ajoyib o'xshayapti, lekin do'stlar shaderli deganlarga hayron qoldim men. Ha, lekin buni versiyasi 0. Shu versiya edi. Necha edi? Eslay olmadim, lekin hamma do'stlar. Zato lekin bunda nimalar qilsa bo'lar ekan aytaymi do'stlar? Texture pack modlar qo'shsangiz bo'lar ekan. Mana do'stlar, qaranglar, qancha modlar qo'shsa bo'ladi. Ming milliontasini qo'shdim o'zi. Ekanman do'stlar. Mana do'stlar, soatchani ham, shaderni ham do'stlar, bu bittasi yetishi kerak do'stlar bizga. Bittaginasi do'stlar yetishi yetadi bizga, o yaxshi. Bu yerda ana do'stlarim. Bo'ldi do'stlar. Yaxshi. Ajoyib. Endi o'yinga kirib ko'raylikchi. Yo'q, yo'q, meni eski merlarim yangi merlar. Go. Mayli. Do'stlar, kiramiz. Vau, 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 vau do'stlar. Voy, do'stlar, shaderim ishladimi? Qo'shgan shaderim do'stlar bu. Nimalar qo'shilgan? 1.15 shu necha edi? Ha, 10. What the? Ko'p narsalar qo'shilgan. Ham do'stlar. Ha, yana men Java qo'l modini ham qo'shdim. To'g'rimi? Kamman hozir ishlagan degan. Yo'q do'stlar, ishladi. Ishladi, ishladi. Java qo'l bo'lyapti qo'lim do'stlar, qaranglar. Ishlashini bilmasdim men. Vau, do'stlar, lekin shader ham endi qaranglar, dahshat qildi. Lekin sizlarga agar qurol modi bo'lsa, do'stlar, sizlar bomba Minecraft bo'lib ketadi bu do'stlar. Nimalar qo'shilgan deysizlar? Bunda ajoyibdan ko'plab ko'p narsalar qo'shilgan. Bemalol siz bunda serial olsangiz bo'ladi. Portal yo'q ekanmi do'stlarim? Ko'raylikchi. Ko'raylik qani. Shuncha kitob. Yo'q, menimcha qo'shilmagan. Menimcha hali Ender Marvard qo'shilmoqda yo'q. Ender ko'z qo'shilmagan. Lekin do'stlar, ajoyib bo'pti. Mayli do'stlar. Ko'ryapsizlarmi do'stlar? Hamma narsa ajoyib yaltillashini ko'ryapsizlarmi? Ha, bu Minecraft kerak bo'lsa, bu Minecraft kerak bo'lsa do'stlar, men Telegram kanalimga tashlab qo'yaman do'stlar. Telegram kanalimning nomi Mestro Modus do'stlar. Ha do'stlar, buni Minecraftni albatta Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Minecraft juda ham zo'r do'stlar. Ha, nega skin o'zgargan? Sizlar o'zini shunaqa skini bor ekan do'stlar. Keling, skinlarni ham ko'rib chiqamiz. Yana mod qo'shib mod qo'shaman deb yana bir xil narsani bosib qo'ymaslik uchun men sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana. Qalamchaga o'tkazib olayda. Bo'ldi. Mana shu tugmani ustini bosasizlar do'stlar. Mana o'tkazadi. Ko'rdingizmi? Shunaqa. Endi skinlarni ko'ramiz. Mana shunaqa skinlari bor ekan. Bu qiz bilan bo'lib qolgan. Sababli do'stlar, men uni tanlamadim. Qaydir orqasida yaponcha, yo'q, mana yaponchig'i borligini ham bor edi ekan. Kelinglar. Vau, do'stlar, Ender Dragon'nikida. Qaysi birini tanlaymiz do'stlar? Bunisini yoki bunisini? Kelinglar, bunisini. Bo'ldi do'stlar, shunisini tanlaymiz. Tayyor do'stlar. Bo'ldi, bo'ldi. Hattoki serverlarga ham kirsangiz bo'ladi do'stlarim. Ha, meniki uncha mayli do'stlarim. Mana albatta Telegram kanalimni tashlab qo'yaman. Telegram kanalim agar ссылкасini tashlashni o'rganib bo'lsam, albatta uni ham tashlab qo'yaman. Xayr, salomat bo'ling.